15 yıldan beri umuman eshigi yopilmagan pizzeriyani ko'rsataman hozir. Nima uchun umuman yopilmagan deyapman? Chunki Moscow Pizza 15 yil oldin ochilganidan beri 24/7 ishlab kelyapti. Bayram kuni bo'ladimi, boshqa kun bo'ladimi, xullas har doim ochiq. Uni ishtahani ochib turishini qarasanglar-chi. Endi mazasini gapirmasam bo'ladi. Menga azaldan yoqib kelgan. Mahsulotlarini ham eng sifatlilarini ishlatishadi. Sirlari ham Gouda siri. Xamirlarini yupqa yoyilganligini qaranglar. Chetlari esa qarsildo. Bismillah. Mazasi rostdan ham zo'r. Sifatli pizza yeyotganingizni birdaniga sezasiz. Go'shtlari yumshoq ekan. Hamma mahsulotlar bir-biri bilan zo'r chiqishyapti. Bu eng kattasi 45 cm'li. Narxi esa 210 ming so'm. Agar siz Telegram bot orqali zakaz qilsangiz, 10% chegirmaga ham ega bo'lasiz. Bu Moscow brand pizzasi. Faqat go'sht va sifatli sir. Faqatgina shu pizzani narxi 220 ming so'm. Katta bo'lganligi uchun va go'shtli bo'lganligi uchun. Odatda pizzani odamlar uyga dastavka qildirishadi. O'shaning uchun bu bir pasta qotib qolmaydigan sir ishlatishadi. Agar siz 2 ta shunaqa katta pizza buyurtma qiladigan bo'lsangiz, 2 ta Pepsi ham qo'shib berishayotgan. Moscow pizzasining menyusi juda ham boy ekan. Pizzadan tashqari sushilar, pastalar, salatlar, fast foodlar ham bor ekan. Dengiz mahsulotlarini barchasi bu yerga Norvegiyadan sveji-sveji olib kelinar ekan. Va bu narsa sushi va rollarni ta'mida ham sezilib turibdi. Moscow pizzasining shahar bo'ylab 3 ta filiali bor. Biz hozir birinchi ochilgan eski joyida bo'ldik. MVD dan Pedinskga qarab yurganda 10 qo'ldi.